Barchaga assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Charchamayman, sizlar kamina G'ayrat Mahmudov sizlar bilan YouTube kanalimizda ko'rishib turganimizdan juda ham xursandman. Qadirdonlar, bugungi video avtomobil sohasida bo'ladi. Abloshkadan ko'rgan bo'lsangizlar kerak. Hozirgi kunda barcha insonlar GM'dan chiqayotgan mashinalarni yomonlashyapti. GM mashinalari narxiga arzimaydi degan gaplar kelib chiqyapti. Bugun sizlar bilan mana shu joyda aynan mana shu narx-navo masalasida mashinani ishlab chiqarilganligidagi xato kamchiliklar haqida sizlar bilan bugun bafurja gaplashamiz. Qadirdonlar, o'zi men yoshligimdan mashinaga qiziqaman. Bir avtobloger ham bo'lmoqchi bo'lganman. O'zbekistondagi deyarli barcha avtobloggerlarni kuzataman. Agarda avtobloggerlar meni ko'rib turgan bo'lsanglar, men sizlarni albatta kuzataman. Shuni bilib olinglar. Bizni meni kuzatar ekan deb o'ylaveringlar. Men chunki men sizlarni ashaddiy muxlislar bo'lib kuzataman. Deyarli hammasini. Mashina bozorida mashinalar narxini qo'yib yuradigan, mashinalarni obzor qiladigan, Toshkentmi, Samarqand qayerda bo'lsa ham avtobloggerlar kuzataman va o'zim avtomobil sohasiga qiziqaman. Bugun sizlar bilan mana shu Gentra salondan GM'da shundan chiqdi. Narxi 18 ming da, qadirdonlar, tasavvur qiling. Ko'pchilik aytibdi, buni o'rniga 2 ming, 3 ming qo'ysa Inamarka olsa bo'ladi. Inamarkada manaqasi bor, kamerasi bor, zadnevidi bor, bir narsasi bor, start stopi bor, multimedia rol deb yotishibdi, qadirdonlar. Hamma yo'qi bor, mashina ishlab chiqarish GM ham qo'lidan keladi. Prosta GM xalqni o'ylaydi, tushunasizmi? Bizni o'ylaydi. Hozir qanday o'ylaydi? Hozir men bitta-bitta sizlarga tushuntirib beraman. Misol uchun GM'dan chiqayotgan mashina, mashina misol narxiga arzimaydi deyishadi. GM sportsmenlar bilan, tabiblar, shifokorlar bilan, quruvchilar bilan juda ham ko'pchilik bilan maslahatlashib turib chiqaradi mashinani. Misol uchun mana eshigi, mana yopilmaydi bittada deyishadi. Mana GM'da mana bragi deyishadi. Mana yopilmaydi deyishadi. Qadirdonlar, bu nuqson emas. Shunchaki GM odamlarning immuniteti tushib ketmasin. Misol yopsiz, bitta yopsiz yopilib ketib qolsa mashina salga ham, unda odamni kuchi qolmaydi. Qayerda qoladi odamni kuchi? Sal odamni bilagida kuchi bo'lsin, bir erkakni bilagi kuchli bo'lsin, bir iligi to'q bo'lsin deb bekorga aytmagan kattalarimiz. Qattiqroq yopsin degan maqsadda qiladi buni. Bo'lmasam nima degan narsa? 5 yillik grobkasi to'lab qo'y. GM'ga shu ishmi? Mana o'tirganda ham misol uchun. Mana. Ha? Yopilmayapti mana. Hali odamlarda immuniteti tushib ketsa chet elda shunaqada. Chet elda odamlarning immuniteti past, kuchi yo'q unaqa. O'shuning uchun ular sal yopsa ham yopiladigan mashinalar ishlab chiqaradi. U bo'lmaydi. Mana, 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 mana. Mana, ko'rdinglarmi mana, mana. Tashqaridan yopayotganingizda o'ng qo'l, ichkaridan yopayotganingizda chap qo'lingiz doimiy harakatda bo'lib turadi. Qon aylanishi yaxshi bo'ladi, zo'r ishlaydi. Bilasizlarmi? Va hamma eshiklarda, hamma chiqib tushadigan insonlarda ham shunaqa kuchi bo'lishi uchun shunaqa qiladi. Keyingisi, qadirdonlar, faralari. Mana faralari. Hozir bu meni Gentra emas, qadirdonlar. Meniki mo'kiri bu qora. Mana bu Amerikanga qo'yishibdi. Mana o'zi aslida zavoddan sariq yonadigan bo'lib chiqadi. Bizgilarda ham qo'lidan keladi, hammasini o'zlari shu diodli oq yonadigan, shunaqa chiqarsa bo'ladi. Bizniklar mana pul sarflab buni qo'yishibdi. Bu yaxshi emas. Bu ketayotganingizda roparingizdan kelayotgan odamga kechqurunda zarar yetkazadi, ziyon tushiradi, bu avariya holatini keltirib chiqaradi. Shuning uchun GM qo'ymaydi. Bo'lmasa bu arzimagan narsa. GM uchun bunday qo'y desa qo'yib yuboradigan narsa. Sariq maza, bilasizlar, shamda o'tirganmiz yoshligimizda qanaqa sariq zo'r, gazni rangi mana, zo'r rang mana, quyoshni rangi mana. Ular o'ylagan hamma tomonlar olimlar bilan gaplashgan deyapti. Mana keyin mana orqa kapotlarini ham, kelinglarda mana. Orqa kapotlarini ham nimaga doim yopsa ochilib ketadi ko'pincha. Shu yoqda bitta qo'lda ishlayapti, kuchka. Ha? Bu yoqda ichkaridan yopayotganda bitta qo'l, tashqaridan yopayotganda bitta qo'l ishlayaptimi? Buni ikkala qo'l ishlaydi mana, ko'ryapsizlarmi? Ancha muncha zalda keragi yo'q. O'shun shu tomonlarni hisobini oladi. Qadirdonlar, endi balon haqida gaplashamiz. Endi ko'pchilik odamlar aytadi, GM avtomashinalarining balonlarini sifatsiz, kichkina yukka balonda haligi qattiq balonda chiqaradi deydi. Buni ham bir hikmati bor. U ham o'ylangan. Ular oldin yumshoq balonda chiqarib ko'rgan. Men bilaman u ne. Asakaliman u GM Asakada-yu, tomirigacha bilaman u. Prosta tak tayyor yumshoq balon bilan chiqarib qo'ysa, biz odamlar qiziqqonu, qoni qaynagan u biz o'zbeklar. Tez minib yurib yuboradi, kilometrlarni ko'paytirib, radarlarga tushib, boshqa ishlar qilaveradi. Shuning uchun bu mashinani mingan odam o'zini spokoyni qo'yib, normalli 70-60 tezlikda yursin deb turib, shunaqa o'zini qattiqroq balonda chiqaradi. Bu space o'ylangan. Bu bizi foydamiz uchun qilingan, qadirdonlar. Yaxshilab o'ylanglar. Qadirdonlar, endi bu ichkarisidagi siz aslida minus deb o'ylagan, lekin aslida pluslar haqida gaplashamiz. Qaranglar, qadirdonlar. Demak, rol haqida gaplashsak, mana roli hech qanaqa bir multimedia qo'ymaydi. Buni biz rolini olib turib 150-100 dollarga boshqa rol qo'yamiz deb gapirasizlar, qadirdonlar. Buni ham bir sababi bor. Sababi agarda GM mana shu yerga multimediali rol qo'yib qo'ysa,
siz bilan biz nima? Biz siz bilan biz manaqa yurganganmiz. Mana qadrdonlar, mana ochib, mana ketyapsiz. Ha, mattamdi. 5-sini esa mana kanal, mo kanal deb o'rgan olganmiz. Qaysi nimaligini qo'l o'z avtomatikki miya moslashgan. Ha, multimediali rol qo'yib qo'ysa, yo'lda saysdan 100 da ketyapsiz-da. Ha, ana o kinopkasi qaytdi ekan deb qarayman deganingiz, qo'qqisdan stilishga chiqib ketib qolsangiz-chi, ha? Yo latoga tushib ketib qolsangiz nima bo'ladi, ha? Xudo asrasin. Ha, yoki avariya qilib yuborsangiz nima bo'ladi? Tomonlarni o'ylab turib, qadrdonlar, bu narsalarni qo'yyapti. Bu narsa hech narsa emas. GM'ga bu narsani qo'yib qo'yish. Qadrdonlar, keling, Nexus 3 da, Gentra da mana yashil rangdan foydalanadi, mana, mana, mana yoqyapmiz. Mana yashil rangdan, mana, mana yam yashil, yashil rang. Nimaga? Ko'pchilik arzon sinf vakillariga, mashinada arzon sinf vakillariga yashil rangdan foydalaniladi, deydi. Buning sababi bor. Ha, biz bahorni yaxshi ko'radigan xalqmiz, qadrdonlar. Biz ko'klamni yaxshi ko'ramiz, biz Navro'zni yaxshi ko'ramiz, Navro'zni qanaqa nishonlaymiz? Ha, bu GM bizga bir yoshlikni, yosharishni, bir yashillikni, ha, bir Navro'zni eslatib turish uchun bu narsalarni qiladi-yu, qadrdonlar. Buni ham bir sal fikrlab qo'yish kerak-da bu narsani ham. Egagim Starstop mana ko'rdinglar-a? Bu mashinaga Starstop qo'yibdi, xato ish qilibdi, xato ish qilibdi. Yaqinda bu mashina bir marta o'g'irlandi. Sababini aytaymi? Sababi mashinani qulplab kirib ketyapsiz, ha, Starstop qilib qo'ydingiz deylik, ha. Mashinani nimadir qilib bitta eshigini ochib kirsa, bitta ezadi yurgizib ketaveradi, bo'ldi. Ha, lekin Starstopsiz o'zini kalit holida yursangiz-chi, ha, mashinani qulplab ketdingiz, mashinani bitta ochdik, yo'q, kalit yo'q. Yo'q, mana bitta kalit. Nima qiladi, qadrdonlar? Ochimchalarini bunday tiqib turib ochmaydi-yu. Ha, o kinolarda anovi tayni ochib olib turib ikkitasini bir-biriga ulasa yurib ketishi. Yo'q, hayotda unaqa qiladi, ko'rmadim, lekin mana shuning uchun mana start stop qo'ymasligining ham sababi shu. Bular o'zlari o'g'riga sharoit yaratib bergan. Bir marta o'g'irlandi ham mashina. Buning uchun ham hisobini olinglar mana. Keyin juda ham ko'pchilik aytadi, qadrdonlar, monitori yo'q, shuncha qimmat mashinada monitori yo'q, izatni vid kamera yo'q deydi. Voy, baraka topkunlar. Abu GM eng yoqqan joyi menga mana shu. Mashinaga monitor bilan zatni vid kamera qo'ymaganini men yoqtiraman. Sababi GM bizni tariximizni eslatib turish uchun, qadriyatlarimizni eslatib turish uchun harakat qilgan. Qadrdonlar, ota-bobolarimiz bilan maslahatlashgan. Ha, monitor bo'lib, ha, nimasi bo'lsa, monitorga chalg'aysiz, bunasini bosgani, zatni vidga, zatni yurasiz, monitorga qarab yurasiz. Bo'yinlarda qon aylanish kamayib ketadi-yu. Qani endi zatniga bitta urib qo'yib turib, manaqasiga qarab olib turib, o'zimiz nima qilib yurishlarimiz qayerda qoladi? Aytdan aynaydi ochib turib, a, zatniga urib qo'yib turib, bunda qilib orqaga qarab minganga yetmaydi, qadrdonlar. Bu ota-bobolarimiz shuna o'rgangan-u mana. Zatniga urganingizda, bunday qaragansiz, o'ng tomonga mana bir kunda 10-15 marta zatniga ursangiz, o'ng tomonga qaraysiz, mana mana. Mashq, shifokorlar mashq beradi-yu. Yana boshqa payt ham tashqaridan qarab mana chap tomonga qaraysiz, to'g'rimi? Bizi umuman immunitetimizda qon aylanishini yaxshi bo'lish uchun GM harakat qilgan. Mana shu joyda qoyil qolish kerak, tasannolar aytish kerak. Qarang mana, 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 mana. Hozir ham o'sha mana bo'ynim ancha yaxshi bo'lib qoldi. Zo'r. Xo'p, keyingisi, ko'p mashinalarida abagrif chiqmaydi, sedina abagrif chiqmaydi. Chiqsa, mana misol mashinada sedina abagrif bor, bu ham ishlamay qo'ygan. Bu yaxshi bo'lgan deyman men. Sababi bizi o'zbek xalqiga sedinani abagrif bo'lishi, sedinani qizishi kerak emas. Sababi buni qizdirishdan maqsad nima? Ko'proq qilib aytganda, misol asosan shu ketingizni, orqangizni misol qizdirish. Ko'proq qilib aytganda, to'g'rimi? Ha, o'zbek xalqiga nima kerak bor, qadrdonlar, buni? Birorta qo'shningiz, birorta qarindoshingiz, birorta oshningiz, tanishingiz o'zi shunaqa mashina olsa, ko'rib turib odamlarning orqasi kuyib ketyapti, orqasi yonib ketyapti o'zi, qadrdonlar, ko'rolmasdan o'zi. Shuni o'zi yetadi, bu o'ylangan oldindan. Shunaqamiz, kimdir narsa olsa kuyib ketadi-yu hamma. Keyin nimaga chihol polik chihol qilmaydi, qadrdonlar, bizda? O'zini oddiy lata materialda chiqaradi. Buni ham o'ziga xos bir sababi bor. Sababi bunaqa qilsa kojada odam terlaydi. Kojada mana bular hozir mana kojali qilib anaqa qilib olgan, chihol qilib olgan, terlab ketyapman, hayrat deyapti. Mana shu minayotgan akamiz ham qanishda terlaydi. Ha, bu ertaga nima haligi naqa charg'il kasalliklar olib chiqar ekan. Biz shifokorlar bilan maslahatlashib turib, mana shunaqa kasalliklarni oldini olish maqsadida latali anaqa chihollarda o'zida chiqaradi, qadrdonlar. Shu tomonni ham bitta hisobini olib qo'yish kerak. Keyin qadrdonlar, nimaga GM ko'p mashinalarga lyuk qo'ymaydi? Mana oxirgi pozitsiyalariga shunda ham Gentra-da 12 ta trekerlar endi chiqib kelyapti. Bungacha faqat Gentra-da bo'lgan lyuk, mana 3-chi pozitsiyada. Qolganlarga mana Spark, Nexus 3 Cobalt-larda bo'lmagan. Sababi biz o'zbek xalqi bolajon xalq. Qayga borsa bolasini yetalab yuradi, bolasini sovoladi, bolasini birovga tashlab ketgisi kelmaydi. Sababi
maktab bolalar kallasini chiqarib olib, har xil buni chiqib ketib qolishlar, shabadada uchib ketib qolishlar, ha, zaligindagi chiqib olib, syomka qiladiganlar ko'payib ketib bo'lmasin, shunaqalarni oldini olish uchun, ha? Mana shunaqa luk qo'ymaydi ko'pincha. Bu kamroq lukdan foydalanadi. Shu tomonlarini ham GM zo'r o'ylagan. Va sizlar bilan endi tashqarida gaplashamiz. Va nihoyat bu Gentra'ni gaplashadigan oxirgi joyi qoldi. Menimcha 9-inchi yo 10-inchi joyi. Biz yozib chiqdik-da. Nechta Gentra'ni odamlar uchun minusu, lekin aslida plus bo'lgan nechta jihati bor deb yozib chiqdik. 9 tami 10 ta jihatini yozdik. Oxirgi jihat qoldi. Gentra'ni rasxodi. Hamma. Gentra minmagan odam ham, "Ha, uni rasxodi ko'p ekan. U qimmat mashinaga, u metan qo'ymasa bo'lmaydi ekan." dedi. Qadirdonlar, GM nima uchun rasxodini ko'p qilib ishlab chiqargan bu Gentra'ni, ha? Ha, chetdagi mashinalarni ko'ryapsizlar-a, inamarkalari ham 7 ta, 8 ta rasxod qiladi. Ha, bu o'rtacha 13 ta rasxod qiladi. O'zim minib yurgan Gentra ham 13 ta rasxod qiladi. Mash Gentra ham 13 ta rasxod qilyapti. Ha? Boring yana 12 ta qilish mumkin, kamroq bo'lsa. Sababi ko'proq rasxodingiz bo'lsa, GM'da o'ylagan aqllilikni qarang. Siz ko'proq pul topishga harakat qilasiz, qadirdonlar, bu oddiy. Nima deydi? Nima anaqa-yu? Oddiy falsafa bu, qadirdonlar. Buni shunchaki chuqurlashib ketish kerak emas. Misol uchun, mana shu Gentra'ni ham 6 ta rasxodli qilib chiqarib qo'ysa, siz mashinaga yarasha pul topasiz-da, qo'pol qilib aytganda. Lekin, o'rtoqlar. A, tahoyida ham minayotganlar bor. 100 kilometrga 22 ta rasxod qiladi, 25 ta rasxod qiladi. O'shinga yarasha topadi. A, sizni ham, bizni ham ana shuni rasxodiga yarasha topsin. Ustida ishlasin, harakat qilsin, intilsin. Zo'r ishlaganidan mana shu 13 ta unga oddiy bir 5 ta rasxodga tuyulsin deb turib qilgan. Bu taraflarga alohida tasannolar aytish kerak. Mana ko'rdinglar, yana nimalarni gapirsa bo'ladi. Misol uchun sizlar qadirdonlar, mana shu Gentra'ni puliga arzimaydi degan insonlarga mana shu videoni jo'natib qo'ying. Gentra zo'r mashina ko'rdinglar. Bu mana Gentra emas, Gentra'dan chiqqan hamma mashinani men prosta sizlarga bitta Gentra'ni ko'rsatdim. Hammasida shunaqa qulayliklar bor. Bu siz u bizni o'ylab turib qilingan narsalar. Ko'rdinglar-a? Chet elda mashinasini olsanglar, bilmadim endi. Misol uchun mana kelinglar, chet elda mashinalarda mana bitta hali sleepaway zona deyapti. Mana bitta bunaqa joylarida mana inalarga mashinalarda mana bitta bunaqa mashina quvib o'tyapsa yonib turadi, ha? Sizni ogoh qiladi. Bunday qarab turib bilib olaverasiz, ha? Bunga ham qo'yib qo'ysa bo'ladi. Arzimagan sentlar u bu, qadirdonlar. Sabab nimaga? Dangasa bo'lib qolmasin bizning xalqimiz deyapti. Tushunyapsizlarmi? Bizning xalq immunitet kuchli xalq. Tushunyapsizlarmi? O't xalq, nimaga yonib turadigan xalq. Ne, baka o'yga bunday qarab turib, "A, kelyapti ekan" deb qo'yish. Nima degan narsa endi, qadirdonlar? Bu juda ham o'ylangan narsa, bu oldindan qilingan narsa. Siz u bizga foydamiz uchun qilingan. Buni o'sha hamma o'sha yomonlayotganlarga jo'natinglar. Bu bilmayman endi, misol. Menga ma'qul, misol uchun. Men yaxshi, zo'r ko'z tegmasin. Kanalga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yib ko'raverasizlar. Biz bu videoni qilishimizdan maqsad o'zimiz avtomobilga qiziqamiz. Misol uchun avtosalonlarga ham misol chaqirishsa borib qo'yaveramiz. Misol borib ana syomka abzorlar, shunaqalar reklamalar dedi-yu, avtomobil sohasiga ham uje kirish planidamiz. Avtoblogerlikka ham o'tish planidamiz, xudo xolosa. Mashinani hamma yo'g'ini bilamiz. Faqat shu bitta joyga tushunmaymiz. Svetodiod optika, lenzionli optika, ha, diodlar ekan degan joylariga maytta xurustalni ikkita bir narsalardan ishlangan dedi. Birovga qiziqmas gaplarda ular, qadirdonlar, to'g'risi. Birorta bir odamni mashina olgan bo'lsa, mashinasini gapiradigan joyi ya asosiy salondagi yaxshilar bilan gapiradi. Hech kim "Ey, meni mashinamiki svetodiod optika ekan" degan eshitmaganman, lekin avtoblogerlar as joylarini ham yorib qo'yishadi, o'tirishib oladi bunday qilib. Bunday qilib "Mana bu chiroqlari" deb turib, kuzataveradi. Men ularni kayfiyati ko'tariladi. Rahmat hammaga. Charchamanglar, like bosinglar, salomat bo'linglar. Mana shu videoni Gentra'si borlarga, umuman GM'dan mashina olganlarga jo'natib qo'yinglar. Rahmat hammaga. Salomat bo'linglar.